Okay. One photo, $5. The paraflashki til ojiz to'g'risi. Salom do'stlar. Bugungi videomiz Misrning eng go'zal, eng jozibador shaharlaridan biri Luxor shahrini ko'rib chiqamiz. Mana Luxorga ketadigan vagonni ichidaman. Lekin avtobusdan ko'ra yaxshiroq menimcha. Nima deb o'ylaysizlar? Chunki kenggina, oyoqlaringiz uyushib qolsa ham sal orada yurib turishingiz mumkin. Endi kimga qanday to'g'risi? Vokzalda yotib ketadiganni faqat Qohiradan poyezdingizni o'zgartirib chiqishingiz mumkin. Aytdim, yo'q, menga kerak emas unaqasi dedim. Ishqilib bir amallab inglizcha tushunmaydigani ko'p ekan, lekin baribir topildi. Inglizcha ham biladiganlar, bizlarnikidan ko'ra inglizcha ham biladiganlar ko'proq. Va mana poyezdga biletni oldim. Ertalab nasib bo'lsa Luxorda bo'lamiz. Yotib ketadigan sal qimmatroq. Sal emas, 2 barobar. Qimmat. Mana bu hozir mana vagoncha. Valyuta ham bor. Mana sidinya chamiz. Almashtirib ham berdi. Endi ostasiga yurib ketamiz. Qarang, hammasini almashtirib ketyapti. Teskari rostasi yo'q. Bunaqasini Yaponiyada ham ko'rgandim. Qulayliklari bor, pluslar, plus tomonlari ham anchagidan bor. Mana endi rosta bo'layib, maza qilib ketamiz. Hammaga Luxordan salomlar. Bugundan boshlab Luxorda ekskursiyasini boshlaymiz. Birinchi bo'lib McDonald's kutib oladi. Ya, mana shu yerda nonushtamni qilib olgandan keyin sayohatimni boshladim. Taxminan 15 minut piyoda yurganimdan keyin eng birinchi manzilimga, ya'ni Luxor kompleksiga yetib keldim. Булочелер, мальчики и девушки, братва, сестралер. Муа! Бутун умур орзу кылган жоймге етип келдим, лекин борку вообще каттадан катта бир жой экен. Бахайбатлыгы, лекин бемалол Луксор дегенде бир күн эмес, бир 4-5 күнгө келиш керек, камыда. Yo'q, yaxshilab qarasangiz, 3ta o'ng tarafdan, chap tarafdan 3ta qora va qizil granitlardan qilingan, lekin afsuski ko'pisi restavratsiyadan keyingi holati. Chunki ancha-muncha o'zlaringiz yaxshi bilasizlar, bir davr kelib, buzilishlarga to'g'ri kelgan, yuzlarini uyib. Mana bu obelisk esa ustun. Yo'q, hammasi Fir'avnning nechta xotini bo'lgan, bolasi bo'lgan, qachon tug'ilgan, qachon o'lgan, hammasi shajarasi, xullas, tarixi yozib chiqilgan. E'tibor bergan bo'lsalaringiz, yaxshi saqlangan. Mana bu kichkinagina Ramzesning xotini, mana bu esa Nefertiti. Titi. Aytgancha, kelinglar, shahar tarixi haqida aytib o'tsam, Luxor shahri 3000 yillik, balki yana ba'zi tarixchilar 4-5000 yillik tarixga ega deyishadi. Agar Misrga kelsangiz, albatta bu yerga kelishingiz kerak. Sal uzoqroq bo'lsa ham, lekin bu shunga arziydigan joy. Luxorni asl qadimgi nomi bu Fiva deyilgan.
Lekin keyinchalik arablar 7-asrlarda bu yerlarga kelgandan keyin bu yerdagi hashamatli qasrlar, ehromlar, saroylar, maqbaralarni ko'rib hayratda qolishgan va ular arab tilida al-qasr yoki al-qusur deb atashgan. Xullas shahar nomi yillar o'tib Luxor nomiga o'zgargan. Qiziq ma'lumotlardan biri shundaki, rostmi yolg'onmi bilmadim, ingliz tilidagi luxury yoki ruschadagi luxury, luks degan so'z ham mana shu shahar nomidan kelib chiqqan deyishadi. Chunki o'sha davrlar uchun hozirgi davr bilan taqqoslaganda bu luxury shahar desa ham bo'ladi. Agar menga o'xshab bir o'zingiz kelsangiz, bu yerda shu atroflarda aylanib yurgan mahalliy aholi o'zlarining gidlik xizmatlarini ham sizga taklif qilishadi. Qaysindir ingliz tilisi yaxshi, qaysidir o'ziga yarasha, qo'ldan kelgancha imo ishoralar bilan sizga tushuntirishga harakat qiladi. Menga ham bittasi shunday uchradi. Oxiri habibi habibi, agar pul kerak bo'lsa, men uzr, bunaqa gidlik uchun pul bera olmayman dedim-u, ko'ngildan chiqarib 2-3 narsani 10 daqiqaga bormasdan ko'rsatib bo'lgandan keyin rahmat, vaqtingni olmay, yaxshisi boshqa odamni topgin deb 20 funt qo'liga bergandim. Afsuski, bu original ko'rinishdan ancha yiroq. Lekin shunga qaramasdan mana shu xaroba holatida ham odamlarni o'ziga jalb qiladi. Butun dunyodan millionlab turistlar mana shu mo'jizani ko'rish uchun keladi. Endi tasavvur qilinglar, mana shu freska rasmlar rangga kirganda qanaqa go'zallik bo'lishini umuman tasavvur qilish qiyin. Albatta, dunyoda juda ham ko'plab xarobalar mavjud. O'zimizda ham son sanog'iga yetmaysiz. Lekin bu xarobalar dunyodagi eng go'zal, mana shu xarobaligi bilan ham go'zalligini saqlab turgan bir mo'jiza deb o'ylayman. Men ko'p ortimdagini ko'rib bo'lgandan keyin keyingi navbat Sfinkslar maydoni. Marhamat. Mana shu yo'lak bilan ostosta bizlar keyingi ibodatxona, ya'ni Karnak ibodatxonasiga, aniqrog'i kompleksiga yo'l olamiz. Atrofingiz sfinkslar bilan to'la bo'ladi. O'ng va chap tarafdan sizni sfinkslar keyingi ibodatxonaga kuzatib borishadi. Juda ham go'zal manzara. Lekin 20-30 daqiqa piyoda yurishingizga to'g'ri keladi. Agar charchamayman desangiz, yana o'sha tepaga chiqib, ot aravada bemalol keyingi manzilgacha yetib olishingiz mumkin. Karnak kompleksiga kelishingizda do'stlar, mana shu o'sha yoqda mana bu pishka drum kelib, bu yoqda biletini to'laysiz 200. Yana bu yoq, lekin yo'li dabdala. Mani maslahatim, yaxshi tepadan chiqib, bir aylanib aravachadami 20 funtga olib keladi. Yo'g'ini yo'llari dabdala. Karnak ibodatxonasi yer yuzidagi eng qadimiy ibodatxonalar kompleksi hisoblanadi. O'sha davrning Misr xudolarining yerdagi rezidensiyasi ham deyiladi. Hozirgi davr bilan taqqoslaganda AQShning ham Oq uy, ham kelinglar yaxshi, o'zimizni din emas, boshqa din bilan taqqoslaganda, chunki har xil keyin negativchilar pretenziya qilishlar mumkin. Xullas, ham AQShning Oq uyi va xristian dinining Vatikani deb hisoblangan. Ham diniy, ham iqtisodiy, siyosiy markaz. Hali hanuz bu kompleks sirlari to'laligicha ochilmagan. Mana bu baland
bu chegara hisoblangan, ya'ni saroyning narigi tarafiga oddiy odamlar, to'g'riroq oddiy odam desam xato bo'ladi, chunki oddiy odamning o'zi bu kompleksga kirishi mumkin bo'lmagan. O'sha pag'ona jihatidan ham Fir'avn atrofidagilari yoki diniy ulamolar oila a'zolaridan boshqa odam narigi tarafiga o'tishi taqiqlangan. Toshlarga qarasangiz, bitmas tuganmas o'sha mashhur Misr hierogliflari bilan bitiklar yozilgan. Keyinchalik bir gidni gapiga quloq solib qarasam, aytishicha ba'zi bir fir'avnlar oldingi fir'avnlarning qurdirgan ibodatxona yoki binosini buzib, o'zlari uchun tayyor qurilish xomashyosi sifatida o'sha binolardan olingan toshlarni qaytadan terib, o'zlarini nomlarini uyib yozishgan ekan. Chunki arxeologlar toshlarni olib qaraganda orqa tomonida ham boshqa mavzudagi, ya'ni oldingi fir'avnlarning gaplari yoki o'shani ulug'lovchi so'zlar yozilganini ko'rib qolishgan. Qisqa qilib aytganda, oldingi fir'avnlarni nomini o'chirishib, yangi fir'avnlar o'zlarini nomini tarixda abadiylashtirishga urinishlar ham bo'lgan. Bu devorlar xuddiki hozirgi davrning billboardi, ya'ni o'sha bannerlarga taqqoslasa ham bo'ladi. Ya'ni o'sha davrdagi fir'avn nimalarga qodirligi, nimalar karomat ko'rsatgani, qanday janglarda g'olib chiqqani, islohotlari, qahramonliklari haqida to'la-to'kis yozib o'tilgan. Bu hozirgi zamondagi o'sha billboard deganimda bizlarda ham saylov oldi, mana shunaqa plakatlar, bannerlar ko'payadi. Bu o'sha davr stili hali hanuz necha ming yil oradan o'tgan bo'lsa ham hali hanuz davom etmoqda. Mana yangi kichkina muxlislarim. Where are you from? Misr. Okay. Mana ish qilib modelchilik ham qiyin. Yarim soat shu yerda qolib ketdim. Rasmga tushib. Ish qilib davay ketdik, tezgina aylanib chiqaylik. Bu haqiqiy 1000 yillikka teng tarixga mana shunday qilib qo'l bilan tegishingiz mumkin. Ta'riflashga til ojiz, to'g'risi. Nima deyishga ham hayrim yo'q. Aytganimdek do'stlar, ta'riflashga til ojiz. Nima deyishni ham bilmayman. Yana nima desa bo'ladi, bilmayman. Bu to'g'risi kelib ko'rmasa, men yana bu YouTube yoki ilmiy, ma'rifiy, nima deydi, shunaqa programmalarni ko'rsatuvlarni ko'ring, baribir ham bir kelib ko'rishga arziydigan joy. Birmas, agar vaqtingiz bo'lsa 3-4 martalab ham kelsa bo'ladi, chunki bu yoqda bizlarni xalqni orasida unchalik mashhur bo'lmagan joylar ham tiqilib yotibdi, to'g'risi. Shuning uchun vaqtni bemalol zapas qilib kelinglar. Men o'ylardimki, ekspress har doimgiday taqirdatib o'taman. Yo'q, unaqa gap emas. Bu uje Misr deydilar bu yoqni. Hech qaysi bunoq yugurib aylanib iloji yo'q. Aytgancha bu yoqda kechqurunlari ovoz va projektorlar har xil ranglar bilan
Ну, свет ва овозни шоуси бор. Таксиби ўзига яраша на любителя. Биздан Самаркандаги Регистондагидай 3D mapping шоу эмас. Бу оддий шуноқ овоз келиб ўтиради музика и чироқлар ёниб ўчади, тамом. Бошқа бир вау дейдиган нарсаси йўқ. Тўғриси анақа ҳам бор эди. Хатшип суд ва ҳоказо ўша qabristoni bor Nil daryosidan nargi tarafida. Lekin to'g'risi charchadim. Bo'ldi, men uchun yetadi, lekin borishga arziydigan joy. Agar sizlar ham kelsalaringiz, albatta boringlar. Men shunchaki charchadim, to'g'risini aytsam. Qayta yotib mahallalar orasidan avtobus stansiyasiga yo'l oldim. Birinchi bo'lib Nil sohiliga to'g'ri keldim. Bu yerda kichkinagina park bor, hamma yoshlar, oilalar, bola-chaqaliklar hammasi shu yerga kelib dam olishadi. Lekin meni o'ziga tortgan bir narsa borki, daryoda bunaqa manzarani har doim ham uchrata olmaysiz. Albatta, dengiz, okeanlar bo'lsa quyosh botishini chiroyli tarzda ko'rishingiz mumkin. Lekin daryoda esa har doim ham bunaqasini uchrata olmaysiz. Bu sizlar uchun Nil daryosidagi quyosh botish manzarasi. Marhamat, bahra olinglar. Luxorga kelib, kechqurun nima qilay desangiz, ekskursiyani aylanib bo'ldingiz. Nima qilish kerak deb o'ylasangiz, eng oddiy variant bu nomer 1. Nomer 1 bu o'sha ko'rgan narsalaringizni Luxor va Karnakni kechki paytda projektorlar bilan yoritilgan versiyasini ko'rishni maslahat beraman. Axir bunga qarang, qanaqa go'zallik. Marhamat. Bu uchun Misrga kelish arziydi, to'g'risi. Mana otlarda kechqurun yana aylanib yurishingiz mumkin. Yoki tungi yoritilgan versiyasini ko'rishingiz mumkin. Uchinchi narsa, mana bu El Souk. Souk ya'ni o'sha bozor, bazar deydi, lekin arab tilida o'zi bazar emas, souk bo'ladi, o'shaning uchun uni nomi El Souk. Dubayga borganlar yaxshigina biladi, xuddi o'shanga o'xshatib darvozasini taqlaganlar. Hozir ichigariga kirib tomosha qilib chiqamiz, xolos. Selam aleyküm. Selam.
Vokzalga qaytayotib, to'satdan oldimdan to'yga o'xshash manzarani uchratdim. Albatta juda ham qiziq edi. Yaqinlashib qarasam, kelin kuyovlar raqsga tushib, kuyov do'stlari, kelin do'stlari bilan hamma musiqalar sadosi ostida raqsga tushayotgan ekan. O'yladimki, bu to'yxonaga kirish oldidan. Yo'q, to'yxona uchun bu kichiklik qiladi. Balki kelinni olib ketish uchundir. Kelin uyidan olib ketishyapti desam, yo'q, bu ham sal boshqacharoq ekan. Keyin tushundimki, bu kelinlar saloni, ya'ni kosmetik salon, nima, go'zallik salonida, go'zallik salonidan kelib olib ketishar ekan. Ya'ni bundan keyin konsert katta restoranda davom etadi. Safar Luxor safari ham qaridi. Shu bilan Qohiraga qaytamiz. Qohiradan Sharm el-Sheyxga, Sharm el-Sheyxdan Toshkentga. Bu hozircha yana to'g'risi to'yga qol bayram qilamiz. Tichu, ubu, вообще bunaqa neожиданка bo'ldi. Ну как обычно, как коту под хвост, билетым уже тайор, қолымда кетмаса бумиды. Мин абсуслар ки бунака шансла ҳар доим ҳам бумиды. Саёҳат пайти. Бир марта Лаосда тойда қатнашганман. Бунисида ҳам афсус ки, мин афсус ки илоҷ бўлмади. Нима қиламиз энди? Яна бирок ки насиб қилиб қолар. Яхши ният қиламиз. Şimdi keyingi videoda görüşünce. Ciao.